Понимали, что bir xilgi bolalar bor, bir marta xotin bilan ajrashsa bo'ldi, hayot shu bilan tugadi, molxona qayerda, arqon qayerda, meni xotinim tashlab ketdi, voy bevafo dunyo, voy dod. Наоборот, kuchayishga ko'rsatdim man. Наоборот, kuchayish kerak. O'sha tashlab ketdimi yoki parod qildimi, birpasda ichkilikka berilib, nashaga berilib emas, наоборот, ты достигни такие цели, что, блядь, они всю остаток своей жизни, umrini oxirigacha shu odam, bilasanmi, man bu odamni, u mani erim bo'lgan yoki o'ynashim bo'lgan deb rasmga tushgan, rasmingizni asrab, odamlar ishonmasin unga. San долбоёб ya desin, san basharangga qarab shu odam san bilan yurganmi, shu darajada keltirib qo'ying, что u, блядь, gapirib yursin hammaga, "Я его знаю", desin. Yo'q, hozir yoshlar qanaqa? Meni tashlab ketdi, onamga qo'l ko'tardi. Все, иди нахуй. Onaga qo'l ko'targan, все, xotin yo'lda, bola belda. Все, nima qilish kerak endi? Uchburchakdan yasab olish kerak cho'qini. Все, nima qilasan? Ming sevsang ham yurib tasha. Tushunaman, sevgi, ehtiros, voy, manda bo'lmagan, manda ko'p bo'lgan.